Ey, hammangizga assalomu alaykum, obunachilar. Anavi negr hozir kiradi, lekin bugun haqiqiy o'yin ko'rsatamiz. Go. Bolalar shu yerda, qaranglar, nima deyapti. Sal qochishlar bor. Mana kirdi. Kirding, kirding, kirding. Yana qochdi, lekin bilmadim. Tak, tak, tak. I, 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 i. Sekin, sekin, sekin. Kirdingmi? Yo'q. И soyani qaranglar, вообще. Вообще animatsiyalar. Bunaqa survivalni ko'pdan ko'p ko'rolmaysizlar. Bunaqa animatsiyalar faqat bizada. Kirdingmi? Kiradi. Evet. Buni telefoni past deydi. Mana kirdim. Assalomu alaykum. Akalar, ukalar, singillarim. Bu olmani qara, turish, qo'limda turish. Olmani qo'limda turishiga qara. Qarashtayim. Tirik ekanini qarang. Ishtayam animatsiya. Hozir tepa qilaman. Animatsiya. Animatsiya dahshat aka. Osmonlar qarang. Bunaqa animatsiya bilan hech ham o'ynab ko'rmayapman. Kelding. Biza pach Minecraft. Biza Minecraft. Ey, aytma buni. Ye, pach. Ye, bular ham o'ynab Kelding, kelding. Kelding. Ey, otib yubordi. Telefonni ko'tarmasgan deydi. Ota olgani yo'q. Chiqib ketding. Ha, bo'ldi. Seni telefoningni xotirasi enasini mamasi bo'lib yotibdi. Meni telefonim, Meni ham telefonim. mani telefonim 32 gigabaytli. Obunachilar, mana bu negrni otib yubordi, hozir kiradi. Ota olgani yo'q. Chiqib ketdi. Chiqib ketdim. Men bunaqa qilib qo'limda turganiga cho'p. o'rtani bosib chiqib ketdim. Qo'limda cho'pda turishiga qaranglar. Vau, Vau, mana buni qarang. Oh my god. Chiroyli ekan. Mana shuni rasmga olmasak bo'lmaydi. Bam. Ol, ol, ol. Tezlash. Tayyor. Judayam chiroyli sheydir ekan, lekin dahshat. To'g'ri, вообще zo'r sheydir. Ozgina ovqat qilmaymiz. Mana kirdi. Tovuqlardagi animatsiya. Hali bunda Vomblok ham o'ynab ko'ramiz. Qani? Unda sheydir qanaqa bo'lar ekan? Bitta blok, Da. bitta quyosh qanaqa ko'rinar ekan? Qanaqa? Oyni qanaqa ko'rinishini hozir ko'ramiz. Vau, oy chiqyapti. Chiqyapsan. Voy, oy chiqyapti. Bu sheydir orqali tunda siz yorug'roqda o'ynaysiz. Rudalar ham yonib tursa kerak bunda. Menimcha. Ko'rgan, creeper chiqdimi sразу? Yonadi. Portlash. Portlashini ko'rdinglarmi? Teparoqqa chiqib olaylik. Kipini to'g'ri yo'q yuboramiz. Hozir kiraman, kiryapman. Kirib turibsan mamasi. Ursang, onangni mamasi, o'ldirma faqat. O'ldirma, ey onasi. Ye, qorong'imi? Ey, o'ldirma. Ey, o'lib qoldi. Da qorong'u, hozir yorug' bo'lishi kerak. Tez yorug' bo'l. O'l, tayyor. Yulduzlarni Kirdik. Yana otib olmasa bo'ldi. Yo'q, otib olmaydi. Kipini yo'q olaylik, 3 ta jonim qoldi. Creeper. Hamma narsa man orqamdan ko'rib yuribdi. Meni yonimga kelma. Siz yoningiz katta. Zombilar, ye, creeper qani? Ha, ana yerda qolib ketdi. Bechora creeper. Bam, bo'ldi, tayyor. Namuncha tez. O'lishdan qo'rqma. Namuncha tez yuriydi bu aka. Animatsiyaga qara, qara, yurichi. Ey, orqangda creeper. Ye, ye, ye. Вообще portlar ekan. Yo'q, ozroq yursam uchida turib qoldim. Tushib ketsang нереально bo'lardi. Вообще yorug'roq bo'lib turibdi. Suv bor ekan, saklaymiz. Ey, ey, voy, biling. Nima bo'ldi? Suvga o'xshatdimi? Suvga o'xshab ketarganda endi adashib ketdim. Ha, bu judayam suvga anaqalarga judayam yorug', yaltirab turgan ekan, judayam o'xshar ekan. Suvga o'xshatdim. Manga judayam Ha, блин. Kattasan, indasang. Hamma narsa bo'sh o'xshab ko'radi. Sen daraxt chop. Daraxtni yo'q, daraxt. Ne, mani yonimda bor ekan. Ё-моё, creeper, creeper. E, блин. Portlatdim, o'lmadim. Ha, mani yonimda ekansan. Ey, orqangda daraxt bor. Mana shu yerda. O'shani chopdim. Chopib, birdan hammasi chopilmaydi lekin. Unaqa mod qo'shsam, sening telefoning tichib yuboradi. Ye, buni ko'ring. Chopishini qarang-da. Orqangizdan ko'rgin. Hamma daraxt tashlayveraman. Tashladim. Tosh kerak bo'lsa, mana kirga. Rahmat. Kirgani Ha, ovqat. yarim joni yo'q ekan. Voy, go'sht turishini qaranglar, tovuqni go'shti. Qara, qara, qara. Qo'limga qara. Go'sht. Ye. Sigirdik qanaqa ketdik. Chopamiz mana. Ye. Voy, bu sigir quloqlarini qarang, aka. Sholpon qulog'i voy. Mana bitta, yana bitta tovuq bor ekan. Qishloq topish kerak, ey, qishloq. Rasmga tushib qo'y. Ey, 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 qotma, qotma. Ya bo'ldi. Ey, ovozini qaranglar. Mani telefonim shunaqa, bilmayman. Shunaqa ovoz chiqaradi. Mana shu videodan keyin bitta anaqa o'ynab ko'ramiz. Voy, otlarni qaranglar, yurishlarini qaranglar, deyman, sevinib ketasan, sevinib. Bunaqa shit. Ko'zlarimdan Vau, yosh mana chiqib bitta zo'r ekan, lekin mana bitta daraxtlar ko'p. Cho'chqani qarang, cho'chqani loy bo'ldi. Bu ham bitta animatsiya-da shunaqa. Mana лопатка kavlashgan yaxshi. Нормальный. Bitta guzarda bitta loy. Endi sizga bitta savolda, inglizcha faqat. Rotten fish degan nima degan? Rotten fish. Ha, bumi? Qarmoq. Hı? Qanday tosh? Meni basharamga qarab tupurmoqchimi deng? Voy, man barglarni qimirlashini, vau. Judayam dahshat. Xuddi Obunasi. haqiqiy Minecraft o'ynayotgandek bo'ldi. Вообще realizm, вообще zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin buni kompyuterda o'ynasa, lekin вообще zo'r bo'ladi. Ha, kompyuterda. Suvda suzishining ham o'zining animatsiyalari bor, mana ko'rsataman. Mana buni qaranglar. Ezel teparoq, mana. Ketdi. Ana ketdi. Uni suzishni qaranglar, suzish. Voy. Shunaqa animatsiyalar o'ynash вообще kayf. Ye, ye, chiq bo'ldi. Mana sendan uzoqlashib ketdim. Senda sal qotyapti deb baribir. Qotmayapti menda. Bechora pach, Molni go'shtini ko'ringlar. bechora Minecraftga javob bera olmayapti. Molni go'shtini qaranglar. E, nima bu? Beef. Ye, nima u? Qo'yni go'shtini ko'rdikchi. E, qo'yni go'shti ham yeydi. Haqiqiyga o'xshar ekan. Mana shu yerda joylashaveramanmi? Tipi qilaman aytsang. Men daraxt chopib. Bir kun yashab ko'r. Meni yonimda daraxt пиздец ko'p. Ye, mani chaqirib yuboring. Hozir. Yana qotib chiqib ketmasang bo'lgan ish. Yo'q, mayli, qilmay qo'yavering. E, Ye, qotmadi. E, qotmadi, bo'ldi, normal ishlaydi. Ye, Bo'ldi, chopur. E, chang qochmayapti senda. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Da suv yoniga joylashdim. Yonimizdagi daraxtlar chopma. Nimaga? Nariroqlardagi chop. Hop, hop. Bizani dekoratsiyamiz buziladi. Ye, videoni dekoratsiyasi buziladi. Voy, mollarni yurishini qarang, shuni Chopamiz. sakrashini. Ye, E, manga ko'zimdan yosh chiqib ketyapti. Ana. Sal qotyapti, nima? Chidasa bo'ladi. Bunaqa Minecraft bilan sizlar bilan o'ynasa yaxshi ketardi-yu. Sizlar bilan o'ynashga bizlar sharoitimiz yo'q. Men bitta Yonimizdagi daraxt chopma desa, yonimdagi daraxt chopadi, xudo. Ha, boshqa adashib qolishim mumkin deyman, adashib qolmadim. Ha, sen Ye. turibdi. Yorug' bo'lib turibdi. Pishgan go'shti turishdi. Oh, вообще yeb qo'ydim. Yorug' bo'lib turar ekan. Man siznikingizni ko'ryapman, hozir yoningizga boraman. Nima shu ekan? Steyk ham bor, yemoqchi bo'lsang. Narigi pechkada. Ey, man bu nima? Qo'limdagi qani? Qani? Menga qarab. Mana shu nima? Qani? Mana. Nimani? Oti nima ekan? Rotten flesh ekan. Ha, baliq. Ha, baliqmi? Baliq. Mayli. Yerdan topib oldim. Manga qo'ychi. Pechkaga qo'ychi, nimadir bo'larmikan. Yo'q, hech narsa qolmabdi. Ikkinchisiga qo'yaver. Mana shunga. Bitta o'zimga oldim. Steyk. Bildim, endi uchta bor, ikkita qo'ydi, go'shti bor. Mana qo'ydim. Hozir To'xtachi, bundan nimadir yasasa bo'lar ekan. Yesa bo'ladimi? Yesa bo'larmi? Так. Nature rotten fish. Ha, zombini go'shti. Ha, bo'ldi. Zombini go'shti bu. Yana chiqib ketdi, nega? Ye, axir ilovani yopish bilan ilovani kutish bor ekan. O'lib qoldi. Bor ekan, keyin o'shandan bittasini bosdim. Ilovani kutish emas, ilovani yopishni bosyapman. Buni telefoni sal qotyapti deyishing. Qotibdi. Так, OneBlockka chidab berarmikan? Shaderda o'chirib tursam lekin ishlaydi. OneBlockda o'chiraman man shader. Нормальный shader. Qo'yinglar mana teksturani. Kompyuterni ham o'ynab ko'rish kerak akam. Yana bitta akam kompyuter olib berishdi. Yana bitta, O'shanda ikkita kompyuter bor. Yo'q, yana bitta akamni kompyuter Ha, olib bildi, berishdi, bildim, o'qishga bildim. kelgani uchun. Va ekan kompyuterini berish ehtimoli bor emasdi. Minecraft yuklashni o'zi yozibdi. Kompyuterga yuklashga 100 million marta harakat qilganman, lekin yuklolmaganman. Sizda ham kompyuter bormi? Yo'q, endi anaqa Akangiznikimi? Maktab. Ha, sizni maktabingizda. Seni ham maktabing o'sha. Maktabimizda dedim. Maktabingizdanmi deding? Qulog'ingiz yo'qmi? Sizni qulog'ingizni teshtirib yuboring, teshib yuboring, qulog'i emas, tish ko'rgan bilan. Вообще animatsiya чётко bo'ldi. 13 daqiqa bo'libdi bo'ldi. Xayrlashamiz. Bu ham blogda ko'rishamiz. Xayr.